Kozoq bilan nemis bahslashib qopdi-da. Qozoq aytibdi, qimiz bu debdi, qozoqlarniki debdi. Nemis, yo'q, qimiz bu nemislarniki. Yo'q, qozoqlarniki, yo'q, nemislarniki deb ikkalasi bahslashib tursa, bir otaxon kelib qopdi. Tinchlikmi bolalarim? Nima bu baqir chaqir? Nima bu? Nima gap? Otaxon, mana siz yoshingiz ulug', ayting. Qimiz bu qozoqlarnikimi yoki nemislarnikimi? Desa otaxonam. Qimizmi? Qimiz yo'q, qozoqlarniki emas. Yo nemislarniki ham emas. Unda kim biki otaxon? Otniki bolalarim. Bittasi o'rtog'iga maqtanibdi-da. Kecha nimdi xotinimni nagli urushib tashladim deb. Yo'g'i, nima deb urushding? Qaruvchi man yo'limdan kelib, idish tovoqlarni yuvib qo'ying deydi. Tur yo'qolay dedim. Hali kirlarni yuvib bo'lganim yo'q. Bitta erkak uyidan shoshib pishib chiqibdi-da ko'chaga. Biroq yugurib ketayotsa, ko'ziga nimadir ko'rinib ketibdi. Kimsan desa haligi ham, "Man seni ajalingman" debdi. Sen hozi uydan shoshib chiqding. Lekin telefoning uyda qolib ketdi. Ayni paytda telefoning xotiringni qo'lida. Hamma narsani bilib bo'ldi. Nima qilasan? Uyga kirasanmi yo tinchgina men bilan ketaverasanmi? Hozirgi kunda e'tibor bersangiz, aksiya degan narsa juda ham bir rivojlanib ketdi-da. Qayoqqa bormang, aksiya degan yozuvga ko'z tushadi. Misol uchun bir kiyim do'koniga ham kirsangiz, yozib qo'yibdi, bizda aksiya. Agar bitta futbolka xarid qilsangiz, ikkinchisini tekinga beramiz. Yoki bitta shim xarid qilsangiz, ikkinchisini tekinga beramiz, yozib qo'yibdi. Hamma yoqda shu. Endi tasavvur qiling, rostdan ham hamma yoqda shunaqa aksiya bo'lsa, hamma narsada shunaqa aksiya bo'lsa, zo'r bo'lar ekanda. Hozirgi kunda e'tibor bersangiz, aksiya degan narsa juda ham rivojlanib ketdi-da. Qayoqqa bormang, aksiya degan yozuvga ko'z tushadi. Misol uchun bir kiyim do'koniga ham kiring, yozib qo'yibdi, bizda aksiya. Agar bitta futbolka xarid qilsangiz, ikkinchisini tekinga beramiz. Yoki bitta shim xarid qilsangiz, ikkinchisini tekinga beramiz, yozib qo'yishibdi. Endi tasavvur qiling, hamma joyda shunaqa aksiya bo'lsa, hamma narsada. Zo'r bo'lar ekan lekin. Raddomda zo'r bo'lar ekan-da. Ota xursand bo'lib kelyapti, o'g'il ko'rdim deb. Bir payt doktor ham bolani olib chiqyapti. "Ey, attes, malades, keling qani, o'g'ilchani oling qani. Ey, rahmat" deb. Ota ham o'g'lini shuni olib ketyapsa, doktor ham, "Ey, shoshmang, qayerga ketyapsiz? Ikkinchisini olmaysizmi?" "Ey, bizni xotin bitta tuqqani. Yashang. Sizni xotiningiz bitta tuqqan. Lekin bizda hozir mana aksiya ketyapti. Bitta tuqsa, ikkinchisini tekinga qo'shib beramiz." Zo'r bo'lar ekan-da. Yoki masalan, tish doktorga borsangiz, tishingizni oldirgani. "Doktor, men mana shu shimni olib qo'ying" desa, doktor ham, "Xo'p, o'tiring" deb, o'sha aytgan tishini olib keyin sekin yonidagini olib qo'ysa, tushunmadim, doktor, nima qilganingiz bu? Men sizga bitta tishimni oling dedim-ku. O'zingizni bosing, o'pkangizni bosing. Mana yozib qo'yamiz katta qilib. Bizada aksiya, mana bitta tish oldirsa, ikkinchisi tekin yopib qo'yamiz. Tavba qilib, ikkita tishi bor odam borsa, tish doktorga. Bittasini oldirgan. Bechora keyin yig'lab chiqib ketadim. Xabob chiqib ketadi. Lekin eng zo'r agar shunaqa aksiya bo'ladigan bo'lsa, eng zo'ri mana bo'ydoq yigitlarga zo'r bo'lar ekanda. Tasavvur qiling, to'y kuni yigit o'tiribdi. Ikki chetida ham kelin. Bittasi oq libosda, bittasi qizil libosda. O'sha qizil libosdagisi aksiya. Yozib ham qo'yishibdi-ki, atta qilib bandika aksiya deb. Zo'r bo'lar ekan-da. Endi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, endi meni qiziqtiradigan narsa, to'ydan keyin kelin-kuyov bilasizlar chimildiqqa kirish kerak. Endi kuyov ikkita agar kelin bo'lsa nima qiladi u? Ikkita kelin keyin nima domnozaki o'ynaydimi? Qaysi biri yutsa, o'sha birinchi bo'ladi-da. Albatta hazillashib gapiramiz. Bizni shu niyatimiz, tilagimiz shu sizlarni ozgina bo'lsa ham shu kayfiyatlardan ko'tarsak, biz albatta xursand bo'lamiz. Yaqinda bir kino ko'rdim, o'zbek kinosi. Nomi esimda yo'q. Xullas, yigit uylanadi. To'ydan keyin endi kelin kuyov chimildiqqa kirish kerak. Bir payt kuyov chimildiqqa shaxmat olib kiradi. Shaxmat olib kirib, kelin bilan birga shaxmat o'ynaydi. Endi kuyov shaxmatchi bo'lgani uchun chimildiqqa ham shaxmat olib kirib, kelin bilan birga o'ynaydi. Endi tasavvur qilib ko'ring, hamma shu o'zini kasbidan kelib chiqib chimildiqqa kiradigan bo'lsa zo'r bo'lar ekanda. Misol uchun masalan futbolchi uylansa nima qiladi? Chimildiqqa kirib keliniga qarab, "Qani, vorotay turing qani, hozir men sizga gol uraman" deydim. Yoki bokschi uylansa nima qiladi u? "Davay, men peshotkalarni kiying, davay, hozir boks tushamiz" deydimi? Eng zo'ri
Maşın proşla var, maşına alıp satarı geldi. Şöyle uylansa zor bularken. Tasavvur koyayım, şuna kadar yiğit uylanıp kalsa, tuyundan ki çimaldığa kırıp, kelin oturken bulsa, kelin atrafı da aylanıp, şuna kurup. Ben kalayım, Kraskaya radnoy uzuzu kimi? Yeliz neçisiz de uzu? 2005 mi? Yok ey. Kaçı yürgensiz? Bize kelinle vay mı, yürmegen mi? Yok ey, yürmegenmiş. A bu yürmegen mi deyiziz, balonlarız, lisi bu koptu ki. Motor joydamış kılıp. Kapot doçun kan, kurelik kan. Oho. Bu arendegem çıkkan mısınız? Vay ne madde geldiniz o bizi. Soruyama yani, bizden işimiz de bu. Maya kadar ne çıkışı aydıken sizde uzu? Vay ne madde geldiniz o mu? Hiç kim aydama gel? Hiç kim aydama gel mi? İyi. Bu maya kadar ne madde yürüyorsunuz? Benzinde mi yok, gazda mı? Metanda mı? Kanım orka bagajsız o için kanım gaz balonunu görelim, ne işlerdi bu? Oho, gaz balonum tutup gitip çıkıyor. Şuna kapısı ha.